Assalomu alaykum, o'quvchi qizlar. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan mana bunaqa asal qo'g'irchoq to'qishni o'rgataman. Buning uchun bizga kerak bo'ladi tana rangli ip. Bunaqa ko'p emas. Mana bu otga yanar jins 73 kodligini ishlatganman. Bu otga esa bu otda shakarim. Shakarim ipini ishlatganman. Bu otda oq ip, bu otda bonbon ipini ishlatganman. Bu sochimning jingalak chiqishi to'qib qo'yib, keyin men sotganman. Sotganimda shunaqa jingalak chiqqan. Qo'g'irchog'imiz razmeri. Hozir menda anundaqa yo'qligi uchun santimetrda o'lchayman. 28-30 santimetr. Bizga buning uchun kerak bo'ladi kuruchok, 2 raqamli yoki 1.5 nomerli kuruchok, sintifon i ko'z kerak bo'ladi. Men ko'pincha mana 16 mm'li ko'zni ishlataman. 1 cm hisoblayman. Bu bizda 14 mm'li ko'z ekan. 14 mm'li ko'z ishlatganman sizlar. 16 mm'li ko'z ishlatsanglar ham bo'ladi. Mana shunaqa qo'g'irchoq, shirincha. Bundan oldingi videoda men lulkani to'qib ko'rsatganman. Keyin yana bitta narsa. Men buni master klass olishni boshlaganimda, shtativim yo'qlik paytida olganman. Eski oldingi platni videolarimni YouTube kanaliga qo'yibman. Bir xilgilarni hammasini emas. Buni ham qo'yishga qaror qildim. Shuning uchun videoyim nekachественный deb yozibdi bitta qiz. Shuning uchun shu anaqaga nimaydi e'tibor bermaysizlar. Xohlaganlar to'qib ko'rsin, xohlamaganlar mayli to'qimasin. Lekin uni endi master klass olishni boshlaganimda, o'yinchoq to'qishni boshlaganimda olganman. Shuning uchun uzr so'rayman oldindan. Videoyim yoqqan bo'lsa like, kommentariya i podpisatsiya bo'linglar kanalimga. I tanishlaringizga ham yuborishni unutmanglar. Mana oyoqchamiz to'qish boshlaymiz. Ipimizni olib olib 10 ta zanjir olamiz. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, o'nta. Bitta zanjir tashlab ikkinchisidan boshlab sakkizta beznaket to'qiymiz. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkizta. Eng oxirgi zanjirimizga 3 ta naketsiz kirib olamiz. Bitta teshikka 3 marta kiramiz. Bir, ikki, uch. Aylantirib olamiz. Mana birinchisidan boshlab 7 ta beznaket to'qiymiz. 1 bu tomonga qaratib 7 ta beznaket to'qiymiz. 2 mana bu ipni ichiga qo'shib to'qib ketaman. 3 mana 4 5 mana 7 ta to'qib keldim. Endi oxirgisiga ko'paytirish qilib olamiz. Ya'ni bitta teshikka 2 marta kirib olamiz. Mana
Birinci qatorimiz tugadi. Birinci qatorimizda 20 ta bizniki ustunchili soni bo'lishi kerak. Ikkinchi qatorimiz boshlaymiz. İpimizni olib, qatorimiz belgilab olamiz boshqacha rangli ipimizda. Birinchisiga mana. Birinchisiga ko'paytirish qilib olamiz. Bitta teshikka 2 marta kirib olamiz. 1 2 Bu yog'iga 7 ta beznaki to'qib olamiz. Har bir teshikka bittadan shunda. 1 2 Mana 7 ta beznaki to'qib oldim. Endi 3 ta ko'paytirish qilib olamiz. 1 birinchi ko'paytirishimiz. 2-chisi 2 İmana üçüncüsü. Yine yedisi de biz neket toku alamız. Bu tamamen karatıp. İki. Üç. Mene yedisi de biz neket toku aldım. Şimdi iki de kopaytırış kovalamız. Bir. Birinci kopaytırışımız. Mana ikkinchi ko'paytirishimiz. İkinci qatorimiz tugadi. İkinci qatorimizda 26 ta bizniket bo'lishi kerak. Uchinchi qatorimizda bitta bizniket bitta ko'paytirish bitta ko'paytirish İ 8-da bizniki to'qiymiz. 1 2 Mana 8-da bizniki to'qib oldim. Endi bitta ko'paytirish. Bitta bizniki. Bitta ko'paytirish. Bitta bizniki. Bitta ko'paytirish. Bitta bizniki. To'qib oldik. Endi 7 ta bizniki to'qiymiz. 1 2 Mana 7 ta bizniki to'qib keldim. Endi bitta ko'paytirish. Bitta bizniki. Bitta ko'paytirish. Üçüncü qatorimiz ham bitti. Üçüncü qatorimizda 32 ta bizniket bo'lishi kerak. Dördüncü qatorimizda har biriga bittadan kirib 32 ta bizniket to'qib olamiz. Shunda 32 ta bizniket har bir teshikka bittadan kiramiz. Mana dördüncü qatorimiz tugatdi. 32 ta bizniket bo'ldi. 5-chi qatorimizda 12 ta bizniket, 1 2 12 ta bizniket to'qib kelamiz. Mana 12 ta bizniket to'qdim. Endi 4 ta qisqartirish qilamiz. Mana birinchisini ilib olamiz. Mana ikkalasini olmaymiz, faqat uchida mana. Yarimini Bunisini ham yonidagisini ham olib, ikkalasini birlashtiramiz. Bitta bo'ldi. Mana ikkalasini olamiz. Ikkita bo'ldi. Uchta. To'rtta. Mana to'rtta qisqartirish qildik. Endi bu yog'iga 12 ta bizniki to'qiymiz. 1 2 oxirgacha. Mana 12 ta bizniki to'qib keldim. Qatorimizda 28 ta bizniki bo'lishi kerak. 6-chi qatorimiz 9 ta bizniki to'qiymiz. 1 2 3
Mana 9'da bizniki to'qib keldim. Endi 4'ta qisqartirish qilamiz yana. Birinchi qisqartirish. İkinci qisqartirish. Üçüncü qisqartirish. İ 4-cü qısqartırış. 4-də qısqartırış qılıb 9-da bizniki toqıyırıq. 1 2 3 4 5 6 7 8 9-da. Ve bitta qisqartirış qilamiz. Oxirida. Bitta qisqartirış qildim oxirida. Keyin qatorimni belgilayman. 6-chi qatorda 23-ta bizni ket bo'ldi. 7-chi qatorimizda birinchisini qisqartirış qilamiz. Mana. Bitta qisqartirış 5-ta bizni ket. 1 2 3 4 5 de. Yine 4'te kısqartırış. 1 2 2-da qısqartırış. Mana 3-cü qısqartırış. 4-cü qısqartırış. 4-də qısqartırış qıldım. İndi 6-da bizniki toqıyırıq. 1 2 3 4 5 6'da. En oxirida bitta qisqartirış qilamiz. Keyin qatorimiz 8-chi qatorimiz 7-chi bizni ket. 1 2 7-da bizni ket. Bitta qisqartirış. 8-da bizni ket toqıyırıq. 1 2 Mana 8-da bizni ket toqdum. Qatorimizda 16-da bizni ket qolish kerak. Keyingi 9-chi qatorimizdan 12-chi qatorimizgacha har bir qatorimizda 16-tadan bizni ket bo'lib 12-chi qatorgacha xuddi shunaqa to'qib boramiz. Mana 12-chi qatorgacha to'qib keldim. Endi mana mana naskichamizni mana mana bunaqa joyini qilib olamiz. 4-ta zanjir olamiz. 2 3 4 Mana mana bu bug'doyimiz yarimi bor-ku, oldi tomoni, orqa tomoni emas-da, oldi tomonidan bizni ket qilamiz. Bizni ket to'qib olamiz. Bir. Yine 4'te zanjir olamiz. Yine yoniga bizni ket kiramiz. Yine 4'te zanjir olib. Aylantirib xuddi shunaqa qilib chiqamiz. Har bir
betlarimizga xuddi shunaqa mana gulcha bo'lish kerak. Mana orqadagi yarimtamiz qolish kerak. Mana aylantirib to'qib chiqdim. Mana mantga kiramiz. Chiqamiz, birlashtirmaymiz. Endi tana rangli ipimizni olib birlashtiramiz. Endi buni ichkari tomonidan ichkari tomonidan 16 bezni to'qib chiqamiz. Oq ipimizni olib, mana bu tana rangli ipimiz bilan boylab olamiz. Mana ichkari tomonda qoldirdik-ku, o'shanga har bir naket sutunchani ustiga bittadan kirib 16 ta bo'lish kerak qatorimizda. Aylantirib shunaqa qilib to'qib chiqamiz. Mana aylantirib to'qib chiqdim. Bizda bu 13-chi qator bo'ldi. Endi 14-chi qatordan 30-chi qatorgacha har bir qatorimiz 16 ta beznaketdan to'qib ketamiz. Har biriga bittadan qirib. Sintifon bilan oyoqchamizni to'ldirib olamiz. Zich qilib to'ldiramiz oyoqchamiz. Mana. Mana mamunga o'xshab zich qilib yaxshilab to'ldirib olamiz. Mana 30-chi qatorgacha to'qib keldim. Men 27-chi qatorgacha tana rangli qilib, keyin 3 qator oq rangli qilib to'qib oldim. Keyin 31-chi qatorimizda 2 ta beznaket. Keyin sintifon ichiga zich qilib sol oldim. Sintifon ichiga zich qilib solamiz. Chunki yuvganimizda yumshab qoladi. 2 ta beznaket. 1 2 bitta qisqartirish. Ta qisqartirish 3 ta beznak 7 ta beznaket 1 2 3 4 5 6 7 ta yana bitta qisqartirish 3 ta beznaket oxirida 1 2 3 Keyingi 32-chi qatorimizda 2 ta beznaket 1 2 bitta qisqartirish 5 ta beznaket 1 2 3 5 ta. Yana bitta qisqartirish. Yana 3 ta beznaket. 1 2 3. Yana sintifon to'ldirib, zich qilib savolamiz ichiga. Mana, ichiga to'ldirib savoldim. Mana kistichka bilan yoki qalam bilan sosinglar yaxshi kiradi. Endi keyingi qatorimiz 33-chi qator. 32-chi qatorimizda bizda 12 ta beznaket bo'ldi. 12 ta petla bo'ldi. 33-chi qatorda qisqartirish qilamiz. 6 ta qisqartirish qilamiz. 6 marta. Mana birinchisi 2-chi qisqartirishimiz. Mana 2 3 4
5 ve 6. Altı. Zanjir olamiz. İpimizi uzunroq qilib kesib olamiz. Chunki tikib olishimizga ham kerak bo'ladi. Yaxshilab tortib. Shundoq qilib oyog'ini sinfonini teparoqqa chiqazib olamiz. Mana oyoqchamiz tayyor. Mana bu yerda teshigi qolishi kerak emas. Xohlasangiz bunday qilib ustidan tikib qo'yishingiz mumkin. Assalomu alaykum hammaga. Mana endi qo'l qismini to'qish boshlaymiz. Bizga birinchi tana rangli ipimiz kerak bo'ladi. Beshta zanjir olamiz. 1 2 3 4 5ta. Bitta zanjiri qoldirib, ikkinchi zanjirga ko'paytirış qilamiz. 1 2 shunda bitta teshikka 2 marta kiramiz. 2 ta bezni ketda o'qib olamiz. 1 2 Bitta mana oxirgi teshikka 4 marta bezni ket kiramiz. 1 2 3 Mana tur. Bu yoqqa aylantirib olib, 2 marta bezni ket to'qiymiz. 1 2 Oxirgisiga ko'paytirish qilib olamiz. 1 2 Mana bizda birinchi qator petlalar soni 12 ta bo'ldi. Keyingi ikkinchi qatorimiz belgilab olamiz. İkinci qatorimizda har bir petlaga, nakitsa ustunchaga bittadan bezniki to'qib chiqamiz. Hech qanaqa qilmaymiz. Uzr, telefonim tushib ketib qoldi. Mana belgilab oldik, har biriga bittadan qirib 12 ta bezni ketga to'qib chiqamiz aylantirib. Bir, iki. Mana 12 ta bezni ket bo'ldi. Keyingi 3-chi qatorimiz. Bitta bezni ket bitta ko'paytirish bilan shuni 6 marta qaytarib olamiz. Bitta ko'paytirish. Bitta bezni ket. Bitta ko'paytirish. Mana oxiri ko'paytirish bilan tugadi. Keyingi qatorimizda 4-dan 6-chi qatorimizgacha 18 ta bezni ket to'qib chiqamiz. Har bir teshikka bittadan kiramiz. 2 3 Mana 6-chi qatorgacha to'qib keldim. Endi 7-chi qatorda 4 ta bezni ket. 1 2 3 4'te. Yok 9'te. 4 5 6 7
sakkız, dokuzda. Keyin mana men 10-siga yarımta naketli bor ku, shuni qilib olamiz bitta teshikka. Mana bitta olib chiqamiz. İkide, üçte. Ya gel sakızda biz neket dokuyumuz. Bir, iki. Ahır geçem sakızda biz neket dokuyumuz. Bana sakızda biz neket dokuvaldım. Kengi katorumuz. Onuncu katorumuz. Yok. Sakızıncı katorumuzda. 20-ta bezneket toqib chiqamiz. Shunda har biriga bittadan bezneket toqib chiqamiz. Mana 20-ta bezneket toqib keldim. Keyingi 9-chi qatorimizda bitta bezneket, bitta qisqartirish. Shuni 3 marta qaytarib olamiz. Bitta bezneket, buni 2-chi qisqartirishimiz. Qisqartirish. Bitta bezneket. Va oxirgi qisqartirishimiz. Endi mana men bitta 3-tasiga ilamiz. Kiramiz. İlamız, opkramız, yine üçüncüsü ilamız, opkramız, üçtesini şuna kılıp il olamız. Ki hammasını birleştiremiz. Yani. Ki yönde giden, kıskartış kılamız, iki tane birleştir olamız, biz neket kılıp. Yani. Bitta bezneket, bitta qisqartirish. Qisqartirish. Bezneket. Va oxirgisida yana bitta qisqartirish. Qatorimizda shunda 12-ta bezneket bo'lish kerak. Keyingi qatorimiz 10-chi qatorimiz 6-da 6 marta qisqartirish qilamiz mana 1 2 3 4 5 ve 6 mana 6-ncisi. Buni ichini sintifon bilan zich qilib to'ldirib olamiz hozir. Mana mana bitta. O'zi bundan oldingi qatorni to'ldirib olsak bo'lar ekan. Shuni zich qilib sintifon bilan to'ldirib, keyin 6-ta bezneket qilamiz. 6-ta qisqartirish qilamiz. Mana 6-ta bezneket, 6-ta qisqartirish qilib oldim. Keyingi qatorimizda ipimizni almashtirib olamiz. Mana ipimizni oxirgi qilganimiz bitta chiqasib. Ikkalasini mana qo'lamiz. Shunda ulagan joyimiz bilinmaydi. Endi keyingi qatorimizda mana mana tana rangli bilan mana buni boylab qo'yamiz. Ko'paytirish qilamiz, 6 ta ko'paytirish qilamiz. 1 6 marta ko'paytirish qilamiz. 2 ikkinchisi bu. 3-chisi
Mana 6 marta ko'paytirish qilib oldim. Qatorimizda 12 ta petla bo'ldi. Keyingi qatorimiz 13-chi qatorimizda orqasidan 12 ta bezna ketib o'qib olamiz mana. Mana bu yerdan masda orqa petlada. 1 2 3 Mana orqasidan 12 ta bezna ketib o'qib chiqdim. Endi 13-chi qatorimiz tugatdik. 14-dan 26-chi qatorgacha har biriga bittadan kirib, har bir qatorimizda 12 tadan bezna ketib bo'ladi. 26-chi qatorgacha xuddi shunaqa qilib to'qib chiqamiz. Mana mana betiga kelsak, xuddi mana mana oyog'ida qilgan qismi qilganimiz 4 ta zanjir olib, bittadan ketsiz qilib to'qib olamiz. Mana 26-chi qatorgacha to'qib keldim. Men endi qo'rchog'im qo'lini sarman. Qarilishini xohlayman. Ko'pamas sal. Bizga mana mana qism kerak bo'ladi. Xohlasangiz men bundan 6 marta 6 qator qilib olishingiz mumkin. Men sal qatorroqni 3 qator qilib oldim. Endi bizga skotch yoki bandiqa yopishtiradigan kerak bo'ladi. Yopishtirib olaman ikkita chekkasini. Mana. Aylantirib ustini yopishtirib chiqaman. Mana yopishtirib chiqdim. Endi qo'limizni ichiga suv olamiz. Mamlıq joydan o'tsin men betgacha. Mana ichiga tiqib sintifonim joylashtirib oldim. Sintifonimiz mana mamlıq joyida kamroq solamiz. Men bitida sal ko'proq, men bitida kamroq. Mana men bitini ham to'qib oldim. Xuddi oyoq qismida to'qigandek qilib to'qiymiz. Endi ikkita Sini birlashtirib olamiz. Mana mana betdan kiramiz. Mana mana betdan kirib bezna ketib qo'yib olamiz. Bitta. 2 ta. 3 ta. 4 ta. Mana. 5 ta. 6 ta oxirgisi bitta zanjir olib ipimizni kesib olamiz. Mana qo'limiz tayyor.